Alaykum va rahmatullohi va barakatuh. Hurmatli turk dunyosi va bilxusus Gunay Turkistondagi turk millat va bizlar bilan xabari Turkiston junubidagi bor kishilar. Aziz o'lkadoshlar, Farsiga bir she'r keladi. Bu farsi yana dari til, o'zimizni bobolarimizni tuzagan darbori til. Bunda nima deydi? Xuftaganro xabar az alomi bedaron nest. Bir inson uxlab yotgan bo'lsa, go'yo xabari bo'lmasa dunyoda nima ishlar bo'layaptir? U inson malamat emas. Voqean sizlar va bilxusus Gunay Turkistonilar Afg'on degan bir dahshatgarlarni zulmu sitamini ostida, qo'l oyog'ini ostida sizlar va sizlar bilmaysilaringizki dunyoda nima bo'layaptir va nima turayaptir. Hamma sizlardan qaysi bir bilimli kishilar tashqariga chiqqanlar biladiki dunyoda nima gap bo'layaptir. Va sizlarni bilmaganlaringizni zariyasi shulki, hatto Gunay Turkiston mavjuda Afg'onistondagi turklarimiz qurultoylariga qo'shilolmay qopti. Yetkirmalardan ham xabar topmay qolayaptir. Sizlarga ma'lumki, Rus, Chin bular sizni bizni eski dushmanimiz. O'zingizlaringizga ma'lumki, Rusiyalar sizni biz turklarimizni mustamara qildi, ishg'ol qildi. Allohga hamd va sanolar bo'lsin. Hozir turk dunyosi tushungan ki qanday Ozarbayjon, Turkiy, Istanbul, Pokistonlik turklar bilan bo'lib Armanistonni ezdi va Armanistondan haqqini oldi. Garchi Armaniston bilan bizning qaysi dushmanligimiz yo'q edi, ammo o'zlaringizga ma'lumki, Armanistonlar Ozarbayjonni ko'p to'prog'ini qabza qilgan edi. Bu Ozarbayjon millatini haq va huquqi edi. Ammo afsus, Eron turklari Og'ay Xamanay va Puzishkiyan o'zini turk oldi. Ammo Ozarbayjon bilan birgalikda bo'lmadi va tarafdorlik Armanistonga qildi. Shunda bo'lsa ham Isroil bilan Eron urushida turk millat butunlay Eron o'lkasini himoyat qildi. Hay gapi bilan bo'lsin ya qo'li bilan bo'lsin himoyat qilishi ham haq. Chunki turk Eronda behad ko'p. Ki qanday Tehronlarning bir maqolasi borki, turk nest, Eron nest deydi. Yana turk yo'q bo'lganda Eron ham yo'q bo'ladi. Eron turklardan. Lekin bular Armanistonga bo'lgani turk millatini bir ozgina ko'nini qoldirdi. Bunday bo'lmasin. Bular eskida o'zlaringizga ma'lumki, turk Eron turklarining qo'lida edi. Nodir Afsharni tarixini o'qiganlaringiz bo'lsa, Afg'on degan Ahmadxon Britaniyaga josus bo'ldi. 15 yoshida Qandahardan. Ahmadshoni Nodir Afshar kecha ishi uchun olib ketdi. 21 yoshida borib Britaniyaga josus bo'ldi. 25 yoshida Nodir Afsharni britaniyalik tarafdorlari bilan Qo'chon degan Mashhadni bir joyini Qo'chon deydi, onda shahid qildi. Ondan narmagan bu o'zini padari afg'on, ben afg'onlarni otasiman degan ot qo'ydi o'ziga. 1888da britaniyaliklar yana bularni masxara qilishni boshladi. Afg'on fig'on dardu olam egasi buni boshladi va tarixi Ibn Batutani ham o'qib ko'ringizlar. Ahmad Shah bilan Nodir Afsharni voqeasini Ibn Batuta yozadi. Havo ko'p tez keldi. Qalamni uchini sindirdi. Qog'ozni havo shamol olib ketdi. Men yozolmadim dedi. So'ng Nodir Afshar ishini qilgandan narmagan yana tag'i boshladiki, havo bir yaxshiroq bo'layaptir deb yozishni boshladi. Ishora Ahmad Shah bilan Nodir Afsharni bo'lmas ishlariga qiladi. Baharhol bu Turk Eronning bo'lmasligiga bir ozroq shikoyat va shikva qilamiz. Bu Eron turklari naboyat bunday Ozarbayjondan o'zlarini ayirib Armanistonga bo'lsa edi. Va rus bizga dushman. Hozir ham rus shu eski tarixni biladi va turklarimiz ham biladi. Turklarimiz ham ular bilan ba'zisi birga turibdi. Lekin dari tilida bir she'r keladi. Andarun shav oshina az berun begona bosh. Inchinin zebo ravish kay miyassar meshavat. Turklarimiz hozir rus bilan ham bor. Ammo aksariyati Amerika bilan bo'lgan. Ki qanday Qozog'iston va Qirg'iziston rabotasi Amerika bilan ko'proq yaxshiroq. Inshaalloh Turk dunyosi birlashadi va Buyuk Turkiston qayta quradi inshaalloh va Doğu Turkiston, ya'ni Turkiston Sharqiy, Uyg'uriston inshaalloh ozod ham bo'ladi inshaalloh. Amerika Afg'oniston airport tayyora maydonini olaman deydi. Bu o'ziniki bo'lib turibdi. Nima qanday o'ziniki bo'lib turibdi? Har oyda 48 million dollar Amerika bunga bergichadi. Nima uchun bergichadi? Aya shuni fikr qilmadilaringizmi? Bizni turklarimiz eskidan aytar ediki, bu afg'onlar bir sotilgan, toki bir taga o'zlarini sotmasa bular zindalik qilolmaydi. Bular hukumat qurolmaydi. Ammo turk millat bunday emas. Bular bu toliblar turk dunyosini o'z ichiga urushtirmoq uchun, Badaxshon o'zbeklarini urmoq uchun Turkiston Sharqiy Ansarulloh Tojikistonliklarni Badaxshonga yo'natib ediki, bularni urib yesin deb. Ammo Turkistoni sharqining millati hushyor, Ansarullah Tojikistonlar hushyor, o'zbeklar bilan o'zini dushmanligini qurmadi, ularga azor bermadi. Ondan narmagan bu afg'onlar tojiklarni bir to'rkazirdi. Badaxshonni tojiklari o'zbeklarga bir ozgina zulmu ziyodatlik qilishni boshladi. Ondan narmagan toliblarni o'z ichiga gaplashdiki, "Ay Fasihuddin Fitrat, sen bir ozroq uyalgin. Kabulda seniki kim urib edi? Afg'onlar urib edi seni. Qori Salohuddin Ayyubiy jinoblari seni afg'onlarni qo'lidan ayirib oldi, bir ozroq uyalgin" degandan narmagan tojiklar o'ziga keldi. O'zbeklarga azor bermadi, badaxshonlik o'zbeklarni qo'yib qo'ydi. Hozir Allohga hamdu sanolar bo'lsin. Badaxshonning o'zbeklari Turkistonning o'zbeklaridan ham o'tdi fazl Xudo. Badaxshonda 5 ulusvalliqda o'zbeki kitobining tadrisi o'qishi o'qillarda boshlandi. Baharal yashnasin Turkiston. Oy turk millat, bedor bo'linglar, hushyor bo'linglar, uyg'oninglar. Inshaalloh Uyg'ur Turkiston erkin bo'ladi. Ki qanday Marshal babamiz ham bir bayonasida aytgan ediki, biz Doğu Turkiston, ya'ni Turkiston sharqining millatiga Turkiston junubining kimligini beramiz degan edi. Va hozir ham Amerikada Robiya Qodir Uyg'uriston turklarining bosh bo'g'ini bo'lgan, ularning himoyat qilib Turkiston erkinligini istayapti. Inshaalloh buyuk Turkiston quriladi. Turk millat hammasi birdan biriga boshliq yana turk bo'ladi. Hurmatli turk dunyosi. Afg'onlarning so'ziga ketmangizlar. Afg'onlarning so'ziga ketmangizlar. Bu hadisga amal qilingizlarki, nima deydi? La yuldag'ul mu'minu min juhrin marratayn. Bir qalla allatildi, yana allatilmaydi sizlarni afg'onlar, bu toliblar hattoki sizlarni allatib keldi. Allatilinmagar yashnasin turk dunyosi. Assalomu alaykum va rahmatullohi va barakatuh.